Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şaz delil degen gaplarni eshitamiz, şu şaz nima tushuntirib bering debdilar. Hakikatta mana bu shunaqangi bir istilohlarni insonlar tushunib olish kerak. Bular garchi agar arabiy istilohlar bo'lsa ham, inson ozmoz dinidan xabardor bo'lishni istasa, mana shu narsalarni tushunishga majbur bo'ladi. Hadislar keladi masalan, shularni shoz deyishadi. Shoz nima degani? Shoz degani o'zi lug'aviy ma'nosini aytsak, ajrab chiqib qolishlik degani. Ya'ni hamma narsadan boshqacha bo'lib, bir narsa teskari bo'lib ajrab chiqib qolishligi, shuni shoz deyiladi. Endi istilohiy ma'nosi buni mustalahil hadis ilmida o'rganiladi. Ya'ni mustalahil hadis ilmiki shu hadis istilohlarini o'rgatadigan ilm. Masalan, sahih nima degani, hasan hadis nima degani, zaif hadis nima degani va hokazo. Mana shu turkumlardan biri hadis sahih bo'lishligi uchun o'sha hadis shoz bo'lmasligi kerak deyiladi. Shoz nima desa, muxolafatu siqati liman huwa awsaq minhu deyiladi. Ya'ni bir hadisni ishonchli bir inson rivoyat qiladi. Masalan, men rivoyat qilaman hadisni. Lekin bu qilgan rivoyatiga qarasak, bu insondan da ko'ra ishonchliroq odamni rivoyatiga teskari kelib o'tiribdi. Masalan, mendan da ishonchli bir inson bor. Men rivoyat qilgan hadisim o'sha kishining hadisiga teskari kelib o'tiribdi. Qaysi birini olamiz endi? Hamma tushunadi shunda. Qaysi birini olinadi? Ya'ni ishonchliroqini olinadi deydi. To'g'ri. Ishonchlisini olinadi. Xo'p, mana odamchi bu odam. Bu odamni ishonchlik degandek-ku buni ham. Lekin to'g'ri ishonchlik degandek, faqat bundan-da ishonchliroq chiqib qoldi deyiladi. Shunda meni masalan yuqoridagi aytgan misolimda rivoyat qilgan hadisimni shoz deyishadi ulamolar. Ya'ni bu odamda masalan yomonligi yoki hadisda rivoyatida adolatsizligi yo'q edi deydi. To'g'ri? Adolatlik edi deydi masalan, ya'ni hadisni to'g'ri rivoyat qildi deydi. Lekin aytadiki, yo'q, o'zidan da ishonchli bir odamni gapiga teskari qilib rivoyat qildi deydi. Ana shu uchun bu hadisni shoz deyiladi. Ya'ni nima degani shoz degani? Boshqalarning gapidan chiqib qoldi degani. O'zidan da ishonchli bo'lganlarning gapiga teskari chiqib qoldi degani. Ana shu hadisni shoz deyiladi. Bu faqat shu olaylik, aynan hadis ilmida xolos bu narsa. Aynan hadis ilmida, ya'ni shunaqangi ta'rif yuradi, o'sha raviylar o'rtasida rivoyat qilganda shu narsada bu istiloh bor. Boshqa masallarda ham bor, ya'ni shoz so'zlar deyiladi. Unda ham xuddi shu ma'no, ya'ni butun hammani so'ziga teskari qilib gapiriladigan so'zlarda shu shoz so'zlar deyiladi. Endi o'sha hamma kim, faqat muammo shunda. Hamma boshqalarga teskari bo'lganda, o'sha boshqalar ham bir mo'tabar odamlar bo'lish kerakda. Shuning uchun biz aytyapmiz-ku, ishonchli odam o'zidan da ishonchlikka teskari chiqadi. Endi bu teskari chiqishligi gohida adat jihatdan teskari chiqadi. Ya'ni masalan, bitta odam bir hadisni rivoyat qilyapti, 10 ta odam unga teskari bo'lib, boshqacha qilib u hadisni rivoyat qilyapti. U 10 ta odam uni narsa ham mana shu 10 ta odamning hammasi yaxshi odamlar. Endi nima deyiladi? Ana bu adat jihatdan kuchlilik qildi deyiladida, haligi bitta odamning hadisini shoz deyiladi. Agar u odam ishonchli odam bo'lsa ham. Chunki shubha tug'iladi-da. Nega 10 ta odam bundan qilib rivoyat qilyapti-da, bu bitta o'zi bundan qilib rivoyat qilyapti. Gohida esa shozlik mana bu rostgo'ylikda bo'ladi. Masalan, bir odam rostgo'y. Lekin undan-da rostgo'y odam bor, qarasak hadisni boshqacha rivoyat qilyapti. O'shanda undan rostgo'yini olamiz-da, mana unikini rostgo'y bo'lsa ham seniki baribir boshqacha chiqyapti-da, uni tashlanadi. O'shanda shoz deyiladi. Gohida esa adolatiga qaraladi. Ya'ni bir inson masalan insofli, adolatli inson. Hadis rivoyat qildi. Keyin qarasak, undan-da bir adolatli inson bor edi, u boshqacha rivoyat qilyapti. Buni hadisiga teskari qilib. Endi aytiladiki, bu mana adolatliroqnikini olamiz. Mana adolatli bo'lsa ham, lekin buniki tashlanadi hozir deyiladi. O'sha tashlangani nima deyiladi? Shoz deyiladi. Buni bir misolini keltiraylik, masalan tushunarliroq bo'lishi mumkin.
Masalan, hop, Sunanda hadis kelgan. Sunanlarda degani, ya'ni Imom Abu Davudda va boshqa kitoblarda, Termiziyda hadis kelgan. Bu hadis Shabon oyi yarim bo'lgach roza tutishdan qaytarilganligi haqida kelgan. Nahi Nabiy sollallohu alayhi vasallam anisiyam idan tasofa Shabon. Agar Shabon oyi yarimi o'tsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam roza tutishdan qaytardilar degan hadis. Endi Shabon oyi yarimi o'tsa roza tutishdan qaytardi degani, ya'ni Ramazonga 15 kun qoldi. Ramazonga 15 kun qoldimi? Bo'ldi, to'xtatinglar rozani degan. Endi chunki Ramazonning kirishini kutish kerak. Demak, mana 15-chi Shabondan buyog'iga roza tutib bo'lmaydi degan hukm chiqyapti hadisdan. Hadis sahih. Lekin endi qarang, boshqa bir hadis kelgan. Bu hadis Sahihaynda kelgan. Sahihayn nima degani? Imom Buxoriy, Imom Muslimda kelgan. Yuqoridagi sahihda kelgandek, Abu Davud Termiziylarda kelgan. Ana shuni tushunib oling hozir. Birinchisi Abu Davud Termiziylarda kelyapti, ikkinchisi esa hozir biz zikr qilmoqchi bo'lgan hadis Imom Buxoriy, Imom Muslimda kelyapti. Bu hadiski la tuqaddimu Ramazon bi sawmi yawmin wa la yawmayn illa rajulun kan yasumu sawman falyasumhu. Ramazondan bir kun yoki ikki kun oldin roza tutmanglar. Illo kim o'zini doimiy rozasi bo'lsa tutaversin dedilar. Endi hadisning boshiga qarang. Ramazondan necha kun oldin tutmanglar deyapti? Bor yo'q, bir kun yoki ikki kun. Bu hozir Sahih Buxoriyda, Sahih Muslimda kelgan hadis. Yuqoridagi Abu Davudda, Termiziyda kelgan hadisda nima deganida 15 kun bo'ldimi o'zi tutmanglar deganda. Qaysi birini olamiz? Tabiiyki, qarasangiz, Abu Davuddagi, Termiziydagisi ham sahih to'g'ri, lekin Imom Buxoriy bilan Imom Muslimdagi undan da sahihroqmi? O'z nomidan ma'lum, Imom Buxoriy, Imom Muslim desa o'zi yetadi. Ana shunda nima deyiladi? Ana shu sahihrog'ini olinadi-da, yuqoridagisi tashlanadi deyiladi. Ya'ni uni shoz deyiladi. U ana yarim bo'lgandan keyin tutmadi degan gap. Uni shoz deyiladi. Xo'p, endi savol tug'iladi. Xo'p, nega unda ular shunaqa qilib rivoyat qilgan? 15 kun deb. Shoz degani aynan uning ma'nosi shuki, o'shalar shunchalik ishonchli, adolatli odam bo'lsa ham baribir xato qiladi degani. Ana shu bildiradi. Shoz degani shu. Ular masalan yolg'onchilik qilgan, kazzoblik qilgan, to'qigan degani emas. Ular yaxshi inson edi rivoyat. Lekin baribir hamma ham xato qiladi degan narsa ana shu shozda ko'rinadi. Ana kuchliroqini oldik deyiladi. Chunki Imom Buxoriy, Imom Muslim albatta kuchliroq. Boshqa hadis kitoblaridagi insonlardan ko'ra va Imom Buxoriy, Imom Muslimdagi hadis roviylari ham kuchliroq boshqa hadis kitoblaridagi roviylardan ko'ra. Qisqacha bir misol bilan mana shu. Vallohu a'lam.